Bugün siz bilan yana psixologiya olamiga sayohat qilamiz. Shunchaki jonzotlardan birini tanlang va o'zingiz haqingizda qiziqarli ma'lumotlarni bilib oling. Tanlagan bo'lsangiz, endi javoblarni diqqat bilan tinglang. Javoblar. Koala. Sizning shaxsiyatingizga xos asosiy fazilat tenglik, adolat va betaraflikni sevish. Yolg'izlikda o'zingizni yaxshi his qilasiz. Ba'zan bu sizning hayotingizga izolyatsiya va bo'shliq tuyg'usini beradi. Lekin aslida bunday emas. G'alati, ammo hayotingizda yuzaga kelgan tartibsizliklar ham sizga yoqadi. Sizni quyidagi so'zlar bilan tavsiflash mumkin: aybsizlik, poklik, tenglik, aniqlik, tashkilotchilik va avtonomiya. Dengiz toychasi. Siz sezgi, rahimdil va tushunadigan odamsiz. Siz avval boshqalar haqida, keyin esa o'zingiz haqida o'ylaydigan odamlar toifasidansiz. Odamlar doimo yordam uchun sizga murojaat qilishadi. Boshqalarning salbiy fikrlari sizni har doim ranjitadi, lekin buni hech qachon ko'rsatmaysiz. Odamlar odatda sizning xarizma va jozibangizga mahliyo bo'lishadi. Siz orzularga beriluvchan insonsiz. Sizni tanimaydigan odamlar sizni eksentrik deb o'ylashlari mumkin, chunki siz xayolat dunyosida ko'p vaqt o'tkazasiz. Kush. Siz o'zingizni atrofingizdagi salbiy narsalardan himoya qilishga harakat qilyapsiz. Ushbu maqsadga erishish uchun siz ko'pincha zararli odamlarni hayotingizdan chiqarib tashlaysiz. Atrofingizda sizni doimo rag'batlantiradigan va qo'llab-quvvatlaydigan odamlar bo'lishini xohlaysiz. Fil. Siz ishonish mumkin bo'lgan ajoyib odamsiz. Sokinsiz. Siz biror narsa qilishdan oldin har doim yaxshilab o'ylaysiz. Hayotingizdagi barcha ishlaringizga juda mas'uliyat bilan qaraysiz. Ba'zan o'jar, juda hissiy yoki juda sovuq va befarq bo'lib qolasiz. Bo'ri. Siz juda iliq, optimist, yorqin va yaxshi inson sifatida tavsiflanasiz. Siz odamlarga yordam berishni yaxshi ko'rasiz. Boshqalarga nisbatan juda sabrsiz, ularni boricha qabul qilasiz. Siz boshqalarning aytganlariga amal qilmaydigan odamlardansiz. Uzoq vaqt yolg'iz bo'lsangiz, tushkunlikka tushasiz va bu holda siz salbiy narsalarni o'zlashtirasiz. Ushbu psixologik test javoblari sizga qanchalik mos keldi, buni izohlarda qoldiring. Endi esa sizga kundalik hayotingizda atrofingizdagilar bilan muloqot chog'ida asqotadigan psixologik hiylalardan boxabar etamiz. O'tkir nigoh. Istalgan muhim gap, ayniqsa rad javobini suhbatdoshingiz ko'zlariga 10 soniya qattiq tikilib keyin aytsangiz juda ta'sirli chiqadi. Albatta, bu oddiy qoida, ammo ko'pincha biz bunday qilmaymiz. Haqiqiy manipulyator esa buni juda yaxshi biladi. Sizni osongina ko'zingizga tik qarab istagini aytadi va siz unga ishonasiz. Psixologiya jihatidan ko'z soqqasiga ko'z soqqasi akslansa, bir lahza o'z aksini ko'radi. Ya'ni miya o'zini ko'rgandek bo'ladi. Shu tufayli ong bunga ko'pincha ishonadi. Agar manipulyator sizga shunday qilsa, siz uni ko'ziga tik qarab rad javobini bering. Ko'zingizni olib qochsangiz, demak, energiya yo'qotyapsiz. Joker sindromi. Hozirgi texnologiya asri odamlarni bir-biridan uzoqlashtiribgina qolmay, uzoqlashgan odamga juda katta stress yuklaydi. Atrofingda juda ko'pchilik borday, ammo sen yolg'izsan. Mana shunday og'ir sharoit bora-bora qalbda apatiya paydo qiladi. Apatiya befarqlik, loqaydlik, qalb quvonmasligi degani. Ma'lumotlarga ko'ra, 2020-yilda odamlar depressiya xastaligiga ko'proq duchor bo'lgan ekan. Joker kinosini ko'rganlar va ko'rmaganlar uchun ham ma'lumot. Agar odam kuchli stress ostida uzluksiz ushlab turilsa, miya sog'lom qolish uchun g'ayritabiiy xursandlik o'ylab topadi. Masalan, siz juda hazilkash odamni ko'rsangiz, bilingki, aksar holatda u oilada yoki biror joyda jiddiy stress olmoqda. Ana shu ahmoqona hazilkashligi tufayligina miya uni sog'lomlik chegarasida ushlab turadi. Aks holda masxarabozga aylanmagan inson aqldan ozishi hech gap emas. O'zingizni ozgina jinnilikka solib oling deyilgan jumla ba'zi o'rinlarda himoya vazifasini bajarishini unutmang. Atrofingizdagi buratinalarni aniqlang. Carlo Collodining buratinasida ajoyib bir fe'l bor. Uning boshiga ko'p tashvishlar va qayg'ular tushishining asosiy sabablaridan biri yolg'onchiligi va va'dabozligidir. Buratino uydan chiqib alifbesini pullaydi, dadasini aldaydi. Qo'yingki har safar ming turli va'dalar berib o'zgarishga harakat qiladi. Aynan shu fe'lli odamlar Buratino sindromiga chalingan odamlardir. Bitta varoq olib, atrofimizdagi barcha buratinalarni yozib chiqishimiz kerak. Ko'pincha yangi hayot boshlashga, baxtga yetishishda qayg'uli kunlar ko'p bo'lishiga aynan shu buratinalar sababchi bo'ladi. Biz ularga ishonib, yanada ularni qo'llaymiz. Aksincha, ularga ishonmay tarbiyalashga harakat qilish kerak. Agar tarbiyalashga ko'zingiz yetmasa, sizni ham tinch qo'ysin, siz
o'zingiz ham tinch qo'ying. Buratino sindromi alkogol ko'p ichadiganlarda yaqqol namoyon bo'ladi. Ular ichmaslikka hammaga va har kuni ming turli va'da beradi, lekin bajara olmaydi. O'zingiz ham ushbu toifadagi inson, ya'ni Buratino bo'lsangiz, tuzaling. Oldini olmasangiz, oqibati yomon bo'lishi mumkin. Psixologiyaga oid videoroliklarimizni kuzatib boring. O'zingizning ichki dunyoingizni, fe'l atvoringizni yana ochib beradigan testlar hamda yuqoridagi kabi foydali ma'lumotlarni sizga yetkazishda davom etamiz.